Assalamu alaykum, Giləmli 300 kanal abunəçiləri. Xuda xalasa sizlərə giləmlərin baxalarını arzulatdıq. Plus qarzdan bər tutmuz. Şular haqqında məlumatlar verəmiz. Kanalda yangi bolsanız da abunə olub qoyunlar. Qoldan gəlsə bir like basınlar. Giləmlər haqqında məlumatlar verib başlayırıq. Bizə də abunəçilər qarzdan yola qoyubuz. Biləsizlər, köpçülük abunəçilərimiz bilədi. Şunu to'liqroq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bu gilamimiz razmerlar 3 metr 5 metr. Bular asıl narxi 120 satganmiz. Evvel hazırda skitga koyduk. 5 günlük skitga bu nasıl? 60 ming so'mga tushirib ko'pmiz 1 kvadratini. Gelasidan dükanımızdan 60 ming so'mdan xarid etasiz. Plus qarzlamasangiz bo'ladi. Qarzlaganda tartibinchik bo'ladi desangiz, например, işi gilam 15 kvadrat 3 metr 5 metr bo'lgandan keyin 60 dan bo'lsa 900 ming so'm bo'ladi. Siz shu 900 ming so'm puldan 1 yil davomida bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Ayına arzimagan puldan tushadi. 12 ayda to'lasangiz 75 ming so'mdan oyna to'laysiz. İşi gilamni xarid etasiz, 1 so'm pulsiz plus 12 ayda bo'lib to'lab yuraverasiz. Hech qanday ustama minmaydi, foiz bo'lmaydi, bankka aralashmaydi. Keyin bunda açıqroq suratda ipek variantdagilar ham bor. Bular ham dahshat chiqqan bo'ladi. Narxlarni operator aka bu yerga qaranglar. Bular sintetik emas, narxlari nalari yaxshi, fosfor yuritilgan. Dımzor, güller hem egizak güllü, vahşım dahshat chiqqan. Köpçülük abunaçılarımızdan biladi. Bu bahasını 140, 130, kemi 120 satılıngan. Hazırda skitgada 85 ming so'mga tushirib qo'ydik. 1 kvadratini faqat 5 kun abunaçılar. Xudo xolasa 5 kunning ichida kelasidan ishi gilamlarni 85 ming so'mdan 1 kvadratini xarid etasizlar. Aytganimning qarzini olsangiz ham bo'laveradi. Farqi yo'q bizlara. 85 olsangiz ham ishini razmeri 3 metr 6 metrlik 18 kvadrat. Pullarni ham hisoblab berib o'taverik. 18 85 1 milyon 470 yok. 1 milyon 530 ming so'm bo'ladi. İşi gilamni duruşu. Siz 1 yilda bo'lib to'lasangiz oyina 127 ming so'mdan bo'lib to'lab yuraverasiz. Aytganimni bank aralashmaydi, o'zlarimizga kelib bo'lib to'lab yuraverasiz. Bunda ipek gilamni qalinroq variantda chiqqanlari. Xalasanızda bunda hozir 85 ming so'mlik gilammi, boshqacha gullar ham bor. Shularni bir ko'rsatib beray. Bir yandan baravar. Bunda 85 ming so'mdan kelasiz, ish o'zida 120, 130 sotilgan. Biz skitchamiz zavod tomonidan berilgan abunachilar, ko'pchilik abunachilarimiz bu o'zdan xarid etib ketgan bo'lishi mumkin. Masalan 120, 130 olmagan bo'lishi mumkin. Bizlara bahası indi tushdi, kelasiz. Eğer almagan bo'lsangiz 85 ming so'mdan 1 kvadratini hozir bemalol xarid etsangiz bo'ladi. Aytganimning qarzlamasangiz bo'ladi. Gilamni ko'rinishini ko'rsatib, vahshim dahshat chiqqan. Razmeri 3 metr 7 metr bo'ladi. Bularning hamma razmeri bor. Ko'p razmerlari bor. Bemalol dükanımıza kelib, o'zlaringizga yoqqanini xarid etib ketaverasiz. 21 kvadrat için 85 dan 1 milyon 785 ming so'm bo'ladi. Gilamni duruşu. Siz şunu 12 ayda bo'lib to'lasangiz 148 ming so'mdan oyina to'laysiz. 148 dan bo'lib to'lab yuraverasiz. Agarda sizning xonangiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, bir 5 xonangizni olsangiz ham, bu yana bir 80 kvadrat, 90 kvadrat bo'ladi. Ullu bo'lsa uyingiz. Agarda 80 kvadrat olsangiz ishini o'zidan 85 dan 6 milyon 800 ming so'm bo'ladi. Bir uyingizni poni hammeringiz xonalaringiz bilan döşesangiz ham 6 milyon 800 ming so'm bo'ladi. 12 ayda bo'lib to'lasangiz 566 ming so'mdan tushadi. Bir plan hammeringizni döşesangiz oyina 566 ming so'mdan bo'lib to'lab yuraverasiz. Vahshim zo'r imkoniyat, kelib turib foydalanib qoladigan yeri. Buni olish uchun bizlara bir pasport plastik kerak bo'ladi. Kelasiz 5 minutda ishingiz bitadi. Dalniylaringiz tekshirib ko'riladi. Agarda masalan kredit olganmisiz, olmaganmisiz, eğer kredit olgan bo'lsangiz, nishatib to'laysiz, shu ma'lumotlaringizni ko'rib chiqib beramiz. Bemalol dükanımızdan xarid etib ketaverasiz. Bunda buni boshqacha dizaynda chiqqani bor. Bu yerga qaranglar. Bu jannat gulli bo'ladi. Medarak gul bosilgan, vahshim dahshat turadi. Xudo xolasa shu o'zdan dükanımıza kelib bemalol xarid etib ketaverasizlar. Gullarga qarang, vahshim dahshat chiqqan bo'ladi bular. Buni razmeri 3 metr 5 metr bo'ladi obunachilar. 15 kvadrat 1 milyon 275 ming so'm ishi bir katta gilamiz. 1 milyon 275 ming. Siz şunu 12 ayda bo'lib to'lasangiz 106 ming so'mdan tushdi. Demak qarasangiz, ishi gilamni olasiz,
106 ming so'mdan tushib turibdi oyina. Agarda siz buni günine bölseniz 3 ming so'mdan tushib turibdi. Bir kunda 3 ming so'mdan tushadidan kuningizga. Imunda buni dahshati qolingi zo'ri boy bo'ladi qaranglar konkreti. Bu общем dahshat chiqqan. Buni asli bahosi 220 ming so'm sotganmiz. 220-210 sotganmiz. Endilikda dükanımıza gelasizdan 170 ming so'mdan xarid etsangiz bo'ladi. Razmeri hamma razmerlari bor. Razmerlariga keladigan bo'lsak, obunachilar size ko'rsatgan gilamlarimizda 3'e 4, 3'e 4,5 yarım metr farkı bilan hamma razmeri bor. Eni 3'lik bo'ladi, 3,5 bo'ladi, 4 bo'ladi, 4,5 bo'ladi, 5 bo'ladi. Eni uzunliklari shu 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5, 7'ye 8'e razmer bo'ladi uzunliklari. Yarım metrdan qo'shilib boraveradi. Enidan bo'yinam. Xalasangiz enine yarım metr qo'shilib, masalan 3,5 5 degan ham bor, 3'e 5ni. 4'e 5 degan ham bor. Ko'p razmerlari bor. Sizning uyingizga to'g'ri keladigan razmer ham bor. O'zingiz o'tirgan yeringizda hisoblab 12 oy necha so'mdan tushishini hisoblab olsangiz ham bo'ladi. Agar dim tushunmasangiz Telegramdan yozsangiz, ekranda telefon nomerlarini ko'pmiz. Telegramdan yozsangiz, razmerlarni aytsangiz, sizlarga hisoblab, 1 yildan necha so'mdan tushishini ular haqida ham ma'lumotlarni berib o'taveramiz. Buni gullarına qaranglar, serisi tushgan, vashim dahshat tushgan o'zda. Bahası aytganimni shuningdek arzonlagan bahada dükanımızdan xarid etib ketaverasizlar. Bunda vashim dahshati, mingam zo'r o'z. Gullarına qaranglar, dim xo'shroq chiqqan bo'ladi. Bu dalallara, danlara dim zo'r ketadi o'z. Bular kerga o'tiradigan bo'ladi bular suvetlar. Bu ham yipqasi emas, qolingi, zo'ri, yaxshisi. Buni bahosina keladigan bo'lsak, bahosi 200 ming so'mdan sotganmiz. Endilikda dükanımıza gelasizlardan 150 ming so'mdan 1 kvadratini xarid etib ketaverasizlar. İş o'zida. Bularda hamma razmeri bor. Razmerlardan dim muammo yo'q. Kelib o'zlaringizga yoqqanini bemalol xarid etib ketsangiz bo'ladi. Bunda undan qolingi, dahshati zo'ri boy bo'lajak qaranglar. Razmeri ham ulumini 7 metr, 8 metr hamma razmeri bor. Qolinliklari dim qalin. Bu eng zo'ridan biri bo'ladi. Flagman degan, yine Vafşım dahshat chiqqani, arkası tekiz dokulingan, kojalısı, arkasında yine gördünüz mü? Kile yok bulanı, boş. Yuvib sıkıp ishlataverasizlar. Yine gullarına qaranglar, gullar ham zo'r chiqqan bo'ladi. Buni bahosini to'xtaladigan bo'lsak, 270, 260, kam 250 sotilingan. Endilikda dükanımıza kelasizlardan ishlarni 210 ming so'mdan xarid etsangiz bo'ladi. 1 kvadratini 210 ming so'mga tushirib qo'ydik. Gelip durup bemalol xarid etib ketaverasizlar. Agarda siz tendayni bir hisoblab beramiz obunachilar. Agarda siz ishi o'zdan bir dalangizni aladan bo'lsangiz, ya bir spanningizni aladan bo'lsangiz, 3 metr, 5 metrlikini alsangiz 15 kvadrat bo'ladi-ku. 210 dan banda 3 milyon 150 ming so'm pul bo'ladi. 1 yilda bo'lib to'lasangiz 262 ming so'mdan oyina to'laysiz. Bir xonangizni alsangiz, ishi yaxshi gilamdan oyina 262 ming so'mdan bölüp to'laverasizlar. Bu o'zini qalinligini ko'ring. Operator. Gördünüz mü? Yine bu yipqa qali emas, qalin qali bu. Vafshim dahshat chiqqan bo'ladi bular. Sifatlari zo'r bo'ladi bular. Keyin bunda buni boshqacha dizaynda chiqqanlari ham bor. Yine vafshim dahshat turadi, sifatlari ham zo'r. Yine suvetlarına qarang. Suvet ham bir toza chiqib turgan, niyabishni suvetda chiqqan o'zlardan biri. Keyin obunachilar, masalan, bizada ishning bir dana ketgan gilamlar ham bor. Agarda razmerlaringizga to'g'ri keladigan bo'lsa, 3'e 4, 3'e 5, ashunday razmerlar ko'p. Dükkana kelib turib, ularni ham xarid etsangiz bo'ladi, 50% chegirmada. Xalasangiz, dükkana kelsangizda ular haqida ham ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bu gilamni ko'rinishini xabaringlar, bahosi 150 ming so'mga tushgan 1 kvadrati. Gelib turib, bemalol ishlardan ham xarid etsangiz bo'ladi. Ishiki bir ulli gilamni xarid etdingiz, 1 so'm pulsiz, keyingi aydan oyina 150 ming so'mdan bölüp to'laverasizlar. Vafshim dahshat chiqqani. Bunda buni zo'ri bor obunachilar. Vafshim dahshati. Gullarına qarang buni. Vafshim xo'shroq chiqqan o'z bo'ladi. Bahosi 300 ming so'mdan 1 kvadrati. Eng kami 290-280 berganmiz, eng o'ldisi. Hozirda dükanımıza kelasizlardan 240 ming so'mdan 1 kvadratini xarid etib ketaverasizlar ishi gilamni. Xudo xolasa 5 kun obunachilar shoshilasizlar 240 ming so'mdan
bir kvadratını 240 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Agarda ishigilarni to'xtaladigan bo'lsak, ishigilarni durishini xarid etdingiz, oldindan 1 so'm pul to'lamadingiz, keyingi oydan bo'lib to'laysiz. Oyina 240 ming so'm pul berasiz, undan ham keyingi oydan oldindan to'lov yo'q. Keyingi oydan 240 ming so'mdan bo'lib to'lab beraverasizlar. Buni gullari bor, bu narsalar bir xil emas. Bunda boshqacha gullar ham bor. Bu yerga qarang. Ini. Suyetine qarang, dalonlara, nelere döşeseniz dım xo'shroq chiqadi. Endi bu yerdan dim ko'p klientimizning uyine döşep berganmiz, döşep ham o'tirdilar. Bu yerdan sifatli zo'r vaz bo'lmaydi bu narsa. Dahshat chiqqani zo'ri. İşiningni ko'rsatib turgan gilamlardan ko'pchilik mijozlarimiz döşeyenler bir like bosib beringlar, gilamlar 300dan döşeyen obunachilar bo'lsa, aranızda bir like bosib, kommentariya o'z fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar deb umiddaman. Neçe gilamlar ma'qul bo'lib turibmi, zo'rmi, ishning qarza berishni davom ettirikmi? Shular haqida yozib bersangiz ham bo'laveradi. Xudo xolasa, endi kommentariyalarni o'qib, sizlarga javoblarni beramiz. Bunda buni boshqacha dizaynda chiqqani bor, bu toza variantda chiqqani bo'lar. Kvadrati 300 ming so'mdan, tengdayniki ham 300 edi, buniki ham 300. Endilikda ishi 300liklarni 240 ming so'mga tushirib qo'yibmiz. Dükkanımıza gelip iş 240 ming so'mdan 1 kvadratını xarid etsangiz bo'ladi. Bu taqirg'oli bo'lmaydi, obunachilar. Operatorga. Buni arasan ya chayga girmidi, shakar girmidi dedi-ku ish o'zida shular. Tilarda stok qilingan bo'ladi. Buni qanday ko'rdingizmi? Endi videoda dimam bilinmidi, o'zini kelib ko'rsangizlar, dim bilinadi. Arkalar ham yine yaxshi qilisi, Chechinsag zavodniki sachoqlar ham mahkam netilgan, tikilingani tarqalib ketadiganmiz. Kojasi ham 5 santilik, yani ko'p bolalarda ensiz koja bo'ladi. G'olini sal to'lanib qiyshayib qoladigan bo'ladi. Bularimizniki uningin bo'lmaydi. G'oli qiyshayib to'lanmaydi, o'z rangini yo'qotmaydi. Bir xil nada duradigan biri. Bunda buni boshqacha guli bor, bu yerga qaranglar. Dahshati zo'ri. Yine gulini qarang, guli ham dum xo'shroq chiqqan bo'ladi buni. Razmerlar 3 metr, 5 metr, 15 kvadrat. Agarda 300 dan bo'lganda 4500 bo'lar edi. Hozir skidga bahada 600 ming so'm, bir g'olda 900 ming so'm qaytdi. Bundan sonra shu foydalanib qoladigan yeri. Siz buni 12 oyda bo'lib to'lasangiz 300 ming so'mdan tushadi. 3 metr, 5 metrlik gilamni xarid etasiz. Oldindan 1 so'm pul bermaysiz. Keyingi oydan oyina 300 ming so'mdan bo'lib to'lab beraverasizlar. Boshim zo'r imkoniyat, foydalanib qoladigan yeri. Qanday ko'p misollarni so'rab turadi. Bunda yana haytekdan makka qo'ydik. Zo'rini, dahshatini, gullarni qaranglar, boshim dahshat chiqqan. Hozirgi toza chiqib turgan remotlara, nelere dim zo'r tushadigan versiyadan biri. Gullarni e'tibor beringlar. Yoqqan bo'lsa, bir like bosib o'tib ketasizlar, xudo xolasa. Ishingning high-tech dizayndagi gilamni yoqami, klassik yoqami, nechik gilamni yoqsa, ishimdan ko'paytiring desangiz, biz shundan kelib sizlarga xudo xolasa yetirib beramiz. Bu ajimizda bahosini to'xtaladigan bo'lsak, 300 ming so'm, 280 ming so'm sotilgan, endilikda kelib 220 ming so'mdan 1 kvadratini xarid etib ketsangiz bo'ladi. Agarda siz ishini 220 ming so'mdan olsangiz, keyingi oydan oyina 220 dan bo'lib to'lab berasiz. Bir xonangizni egallab turaveradi. 220 ming so'mdan keyingi Chini suyetning bunda dahshati bor, bu narsalar zo'ri. Boshim dahshat chiqqan. Bu Chini gilamimizni hozir 300 ming so'mga sotilgani, bahosini tushirib qo'yganmiz 240 ming so'mga. Agarda siz xohlasangiz ishigilanma 200 ming so'mligi bor, 150 ming so'mlik ham bor, guli bir xil bo'ladi. Gulini ajratma bo'lmaydi. O'zini ko'rsangiz, birlarining orasi sal serakroq, birsiniki diksroq bo'ladi. Shularida farq etib boraveradi. Buni qizili yo'qmi desangizlar, hozir xudo xolasa qizilidan bir yoyib beramiz. Bularni ham ko'rib baqa beringlar. Sizga siniy g'oli ko'proq yoqami, qizil g'olimi? Dalaningizga nechiki zo'r ketadi bu narsalar? Qizil nov deydi. Ko'pchilik mijozlarimiz hali qizil olib turibdi, ko'pchiliklari siniya o'tib boshladi. Qizil ham o'shim zo'r, dahshat turadi. Ko'pchilik obunachilarimizning uyida döşəyamiz. Bahosi 300 ming so'm, hozirda kelasiz 240 ming so'mdan ishigilanman bahosini tushirib qo'yganmiz. Dükkanımıza kelib bemalol xarid etaverasizlar. Obunachilar, buni yoyamiz desak, to'g'risi ham g'oli cheshib borayotir. Kechadigan musfetimiz yoyamiz desak,
Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar, bir like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa keyingi videolarda kanallarni yayib, sifatlarini tushuntirib, batafsil tanishtirib o'tamiz. Nima deyman, shu bilan video rolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.